Всем привет! Меня зовут Тимур Сади, я сооснователь и дизайн-директор брендингового агентства Mano. Yaqinda Cambridge o'quv markazi juda katta rebranding o'tkazdi. Aynan mana shu rebranding jarayoni haqida, o'tda kimlar ishtirok etgan, o'zi umuman jarayon qanday amalga oshgan. Была очень активная аудитория, много вопросов, соответственно, много ответов. Было очень интересно. Asosiy mohiyati logotipi o'zi emas. Asosiy mohiyat logotip orqali nimani qilsa bo'lishi. 100 dollarga mana shu logotipni chizdirganman. Bu logotipni ishlatishni juda ham qiyinlashtiradi. Stakan chiqarmoqchimiz yoki ruchka chiqarmoqchimiz va o'sha ruchkaga biz logotipimizni pechat qilishimiz kerak. Если мы какой-то из элементов сейчас уберём, ну как бы восприятие поменяется и никто не будет узнавать эту историю. Дизайнер asosiy funksiyasi, ya'ni dizaynerning asosiy funksiyasi bu albatta ma'lum bir ma'noni ifodalash. Dizaynerning roli juda ham katta. Bu moda bo'ladimi, misol uchun supermarketdagi mahsulotlarni tadoqi o'rami bo'ladimi va hokazo va hokazo. Hamma assalomu alaykum. Cambridge o'quv markazi o'quvchilari, aziz mehmonlar, sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz bugungi tadbirda. Bugun noodatiy formatdagi tadbir bo'ladi, chunki biz bugun har doimgi Sunday trening kabi qaysi mavzuda bir so'zga chiqmaymiz, balki Cambridge o'quv markazida yaqin orada 8 yil ichidagi eng muhim jarayonlardan bittasi rebranding jarayoni haqida gaplashamiz. Bugun tadbirimiz aynan rebranding mavzusiga bag'ishlangan bo'ladi. Tadbir mobaynida aynan o'sha rebranding g'oyasi qanday kelindi, nima uchun Cambridge o'quv markazi rebrandingni amalga oshirdi va shu bilan birgalikda bu jarayonda kimlar ishtirok etdi, bu rebranding loyihasini amalga oshirgan Mano Branding O'rta Osiyodagi birinchi raqamli dizayn studiyani asoschilari, rahbarlari ham kelishgan va ulardan ham ularni fikrlarini eshitamiz va undan so'ng savol javob tarzida bugungi tadbirimizni davom ettiramiz. Demak, hozir sahnaga bugungi tadbirimizni mehmonlarini chaqirmoqchiman. Birinchi mehmonimiz Mano Branding, ya'ni O'rta Osiyodagi birinchi raqamli dizayn studiyasining asoschisi, ko'p yillik juda ham kuchli tajribali dizayner Timur Sadi. Всем привет. Тимур, студия обратно, как почему я говорю, вы со всем хотим будущим. Всем привет, рады видеть вас. Давайте поговорим про дизайн, про то, как мы работаем над этим проектом, какие результаты он должен принести. И, собственно, приглашаем второго человека. Итак, тадбирбизни икинчи мехмони, айнан ўша Mano Branding Design студиясини арт-директори Закир Халматов. Xatlab bo'lsangizda, hozirgi Cambridge o'quv markazini ichkaroqda, kichkinagina bir filialda, birinchi filialini ochganman. Shu paytda yoshim 20 da bo'lgan. Oramizda 20 yoshda yili bormi? 20 yoshda. Xo'p. Qolganda 20 yoshda kichkina? Kim 20 yoshda katta? Shuni, xo'p, yaxshi. 20 yoshda katta deb biznes ochish vaqti keldi. 20 yoshda kichkina sizga azina qoldi. Xo'p. Demak, 20 yoshda Cambridge o'quv markazining birinchi filialini ochganman va o'sha paytda 3 yillik o'qituvchi bo'lganman. Undan oldin o'zim Chilonzorda yashardim. Ingliz tilidan uy sharoitida dars berganman. Inglizcha dars berish qanaqa bo'lgan? Birinchi qo'shnilarimni chaqirib dars berib, ulardan boshlab bilaman, keyin sekin blogga o'tganmiz. Chunki juda ko'p vaqt va kuch talab qilgan, sekin asta ijtimoiy tarmoqlarda internetda reklama berib, o'quvchi soni ko'payib boshlagan. Va 20 yoshda Westminster universitetiga o'qishga kirdim. Undan keyin har bitta talabada bo'lgani kabi menda ham o'sha bir maqsad paydo bo'ldi, kontraktni o'zim uchun bilan to'lash. Shu sababli tushundim, agar men uyda dars beradigan bo'lsam, kontraktga kelgan pul topa olmasligim mumkin. Undan ko'ra men uydagi o'quvchilarni ofisga bitta ofis olib ijaraga olib chiqaman va u yerda dars berib o'quvchi sonini ko'paytiraman degan fikrga keldim. Va mana shu maqsadda Cambridge o'quv markazi birinchi filiali 2014 yili Xalqlar do'stligi mavzesida ochildi. Hozir sizlar ekranda ko'rib turgan logotip bu Paint'da chizilgan. Paint'da chizilgan. Endi men hozirga qanaqa qilib chizganimni aytib beraman, chunki bu logotipni o'zim chizganman. Birinchi o'rinda CL ni tagidagi shit. Buni Cambridge universitetini logotipini shitidan kesib olganman. Ichidagi CL degani Cambridge Learning. Nima sababdan Cambridge Learning Center bo'lmagan? Buni sababi
o'sha paytda biznes qilish uchun firma ochish kerak bo'lgan. Firmaning nomini Cambridge Learning deb qo'yganman. Chunki learning center o'tkazmagan. Shuning uchun ham men o'ylaganman, kompaniya brendi shu firma nomi bilan bir xil bo'lishi kerak deb o'ylaganman. Masalan, chunki Karzinkani firmasi Angel Sea Foods, lekin brendi Karzinka. O'qituvchidan qoladi. Keyin shuning uchun Cambridge Learning deb nomlaganman. Bu shriftni qayerdan ko'rganmizmi? Kimga tanish, kim topa oladi bu? Qaysi brendi shrifti? Bu Facebook'da shrifti. O'sha paytda nima qilganman? O'sha paytdagi eng popular sotsial Facebook bo'lgan. Facebook'ni rangini olganman. Facebook'ni shriftini olganman. Rostda Cambridge Learning deb yozib, o'rtasiga CL qo'yib, birinchi logotip shunaqa ko'rinishi paydo bo'lgan. Endi bu paytda dizaynerlikka murojaat qilish kerakligini ham bilmaganman. Hujjat ham bo'lmagan shu sababli o'zim o'tirib o'rganib, Paint'da bir haftalarda vaqt ketgan, chizilgan logotip birinchi demak 2014-yilda mana shunaqa ko'rinishda bo'lgan. Mana shunaqa ko'rinishda bir yildan sal ko'proq vaqt mobaynida ishlaganmiz. Undan keyin $50 mana shu logotipni chizdirganman. O'sha paytda kurs pastroq edi, adashmasam 300 mingmidi. Qisqasi $50 aylangan va buni o'sha poligrafiyadagi bitta Yashar degan bir aka bo'lgan, o'sha dizayner chizib bergan. Bu yerda oddiygina ko'rinishda o'sha ranglar qolgan, faqatgina o'sha Cambridge yozuvini C bilan I ni katta qilgan va o'rtasida bir boyagi robotga o'xshagan bir shriftda CB deb yozib qo'yilgan va pastda slogan impossible is possible. Mana shunaqa ko'rinishda 2-3 yil ishlaganmiz. Darxonda filial ochilganda ham birinchi shunaqa ko'rinishda bo'lgan, mana shunaqa bir oddiy chizilgan bo'lgan, lekin har bitta logotipda masalan uchun asosiy mohiyati logotipning o'zi emas. Asosiy mohiyat logotip orqali nimalar qilsa bo'lishi. Bu yerda faqatgina logotipning o'zi bo'lgan, ya'ni bu yerda hech narsa yo'q. Ya'ni bunga hech qanaqa brand book yo'q, hech qanaqa bir shriftlar, hech qanaqa bir formula, hech narsa yo'q. Faqatgina logotipning o'zi bo'lgan. Va undan keyin sekin-asta yana rivojlanish bo'lgan, aynan mana shu dizayn ko'rinishida va 2017-yilda endi sal narx qimmatroq bo'ldi, $100 mana shu logotipni chizdirganman. Adashmasam taxminan $100 edi. Mana shu logotipni chizdirganman. Demak, bu yerda ham xuddi bundan oldingi holat kabi, faqatgina logotipni o'zi bo'lgan, boshqacha shrift tanlangan. E'tibor bergan bo'lsangiz, ichida share bor. Bu share bundan oldingi logotipimizga juda o'xshaydi, chunki bundan keyingisi aynan mana shu sherni tozalangan, ya'ni chetidagi elementlar olib tashlangan varianti. Xo'p, endi bu yerda e'tibor bersa, impossible is possible degan so'z sheetni ichida turibdi. Sheetni ichida. Bundan oldingisida e'tibor bersangiz, pastda turadi. Endi bu logotipni ichiga kirdi. Mana shu naqa bo'lgani chiroyli ko'rinadi, lekin bu logotipni ishlatishga juda ham qiyinlashtiradi. Logotipni ishlatish nima degani? Masalan uchun biz stakan chiqarmoqchimiz yoki ruchka chiqarmoqchimiz va o'sha ruchkaga biz logotipimizni pechat qilishimiz kerak. Bu logotipni pechat qilib bo'lmaydi. Chunki hozir ko'ryapsizlar, mana shitni o'zida juda kichkina elementlari bor. Pechatda bu narsa yo'q bo'lib ketadi. Boyaga oppoq bo'lib qoladi yoki ko'm-ko'k bo'lib qoladi. Shu sababli bu ishlatishga qiyin bo'lgan, bu yerda hech qanaqa brand book, hech narsa bo'lmagan, faqatgina mana shu chizilgan logotip va ichida share bo'lgan. Bu demak 2017-yilda mana shu logotipda ishlaganmiz. Boshlanishida o'zimizga juda yoqqan. Keyin 2019-yili mana buni holatga kelgan. E'tibor bersangiz, mana shrift sal jirniylashdi. Qora rang tanlandi fonga va sher xuddi o'zi, faqatgina sal tozalangan. Farqini sezasizlar? Sal tozalangan. Bu o'sha juda ko'pchilikka yoqadigan bundan oldingi, demak, logotipimiz. Xo'p, bu logotip mana shu hozir 4ta sizga ko'rsatdim-ku. Mana shundan qaysi biri sizlarga yoqdi? Kimga birinchi logotip yoqdi? Birinchi logotip yoqqanlar ham bor ekan. Demak, yomon dizayner bo'lmagan ekanman. Kimga ikkinchisi yoqdi? Xo'p, kimga uchinchisi? Kimga to'rtinchisi? Bitta qarsanglar. Ajoyib. Xo'p. Beshinchisini so'ramayman, kimga yoqdi deb. Xo'p, demak, va 4-chi logotipdan keyin biz 2022-yilga hozirgi formaga kelishdan oldin biz 2019 o'zida rebranding haqida o'ylashni boshlaganmiz. Nima sababdan? O'zi nima sababdan kompaniyalar rebranding qiladi? Buni sabablari juda ham ko'p. Endi men Cambridge o'quv markazi loyihasidagi rebrandingning asosiy sababini aytib beraman. Birinchi o'rinda boyagi muammo. Logotipni hamma joyda ishlatib bo'lmaydi.
Uni moslashtirish juda ham qiyin. Qatqadir pechat qilaman desangiz, misol uchun, pechatni izlayotganda juda ham moslashtirish qiyin. Nimaga? Chunki elementlari juda ham ko'p. Elementlar ko'pligi sababli moslashtirish qiyin. Bu birinchi sabab. Ikkinchisi, bunga o'xshash she'rlar juda ham ko'p. Internetga kirib, Yandex'ga mashina yozsangiz, juda ko'p shunga o'xshash she'rlarni chiqarib beradi. Ya'ni o'z umuman chap tomonga, o'ng tomonga qarab turgan she'rlar internetda juda ham ko'p. Chunki bu she'r ham internetdagi sal o'zgartirilgan variant. Qanaqa bir noldan chizilmagan. Chunki bu ham 100 dollarlik logotip bo'lgan. Uchinchisi, bu logotipga tegishli bo'lgan firmaning stil, brand book umuman bo'lmagan. Ya'ni bu degani brand book firmaning stil nima degani? Misol uchun siz qizil narsani ko'rsangiz, birinchi xayolingizga qaysi brand keladi? Cola, KFC, Korzinka, to'g'rimi? Lysalis kelishi mumkin. Endi, misol uchun hozir Korzinkani yangi logotipini ko'rgansiz, sal qishaygan, to'g'rimi? Oldin tekisidan sal qishaygan. Va shriftlar ham shunaqa ko'rinishda, znaklar ham shunaqa ko'rinishda. Agar sizlarga Korzinkani, Korzinka bo'yicha logotipsiz qaysidir shriftni ko'rsatsa, bittada taniysizlar. Ya'ni logotip o'zi bo'lmasa ham, uni o'sha brendga tegishligini bildirish uchun kerak. Chunki misol uchun men futbolka kiyib olaman, impossible possible deb yozib olsam, to'g'ri Cambridge deyishi mumkin. Nu, meni ko'rgan odam to'g'ri Cambridge deydi. Boshqa odam kiyib olgan bo'lsa, misol uchun shunaqa deyishi mumkin. Bu uchinchi muammo bo'lgan, ya'ni bu brand book yoki shunga tegishli bo'lgan firmaning stil bo'lmagan. Shuning uchun biz misol uchun postlarda har xil rangda ishlatilgan, interyerda har xil bo'lgan, qattadir qora, sariq, qizil, ko'k, juda bir chalkash bo'lgan. Ya'ni tashqaridan ko'rgan odam Cambridge'ni ajratib ola olmagan. Tushunasizmi? Mana shu katta bir muammo bo'lgan. Xo'p, bundan keyin shriftlar bo'yicha. Bu shrift ham internetdagi shrift va buni ham o'sha dizayner o'zi tanlagan. Qanaqadir bir maxsus shrift bo'lmagan. Shu sababli ham bu shriftni juda ko'p ko'chirib ishlatish mumkin va siz unga hech narsa deya olmaysiz. Ya'ni bu mani shriftim deya olmaysiz, tushunasizmi? Ya'ni xuddi shunaqa eksklyuzivnisini saqlash uchun, individualnisini saqlash uchun aynan mana shunaqa rebrandingga ehtiyoj bo'lgan. Undan tashqari shu biz shu xohlaganimiz o'quv markazini kengaytiradigan bo'lsak, viloyatlarda ochadigan bo'lsak, har xil joyda ochadigan bo'lsak, brendni qolganlardan bittada tanib olish kerak ko'chada ko'rib. Hozir misol uchun biz ko'k rangga o'tdik, bu haqida ham aytib o'tamiz. Ko'k rangni endi biz shu darajaga olib chiqmoqchimizki, ko'k desa Cambridge hayol keladigan darajaga, tushunasizmi? Mana shu brendning kuchliligi. Yani bittada qarab siz bilib olishingiz mumkin. Endi o'shandan keyin biz 2019-yilda TBWA degan agentlik bilan ishni boshladik. Ular bilan marketing strategiyasi va rebranding bo'yicha kelishuv boshlandi va ish yo'lga qo'yildi. Bu ularning bergan variant logotipi. Kimga mana shu variant yoqdi? Xuddi shunaqa menga ham yoqmadi. Keyin biz bu variantda qolmaydigan bo'ldik. Nimaga? Chunki birinchidan bo'lsa English for Future ular bergan taklif, bizda impossible is possible yoziladi slogan sifatida yoki misol uchun o'sha she'rni holati, ya'ni bu misol uchun qanaqadir bir juda standartli ko'rinishga ega bo'lib qoldi. Mashhur ko'rinishda bo'ldi. Xo'p, men buni rad qildim. Buni men qabul qilmadim. Menga yoqmadi. Ranglari yana boshqa elementlari ham. Keyin 2019 bu bo'ldi. 2021-yilda mahalliy, bu degan xalqaro bo'lmagan va mahalliy O'zbekiston ishlashadigan bir agentlikka murojaat qildik va bu agentlik 5 ta variant berdi. 5 endi har bittasida to'g'ri buni anaqasi bor, o'zini brand buku bor, dizayn sistemasi bor, lekin mana hozir ko'rib turganingizda mana 5 ta variant berdi. Kimga yoqdi? Qaysidiri? Kimga birinchisi yoqdi? Kimga ikkinchisi? Kimga uchinchisi? To'rtinchisi? Va 5-inchisi. 4-inchisi qovoqqa o'xshab qolgan, ko'rasizmi? Ha, xuddi shunaqa, to'g'risi, bu variantlarni men qabul qilmadim. Va undan keyin biz shu qarorga keldikki, rebranding bu boy aytib o'tganimizdek, kompaniya uchun har qanaqa loyiha uchun juda muhim bo'lgan etap. Misol uchun Apple ning logotipini ham eskisidan hozirgacha ko'rsanglar, biz hozirgiga o'rganganmiz, lekin birinchini kimdirlar o'sha payt yaxshi ko'rgan. Xuddi shunaqa logotipni evolyutsiyasi bor. Misol uchun KFC hozirgi holatga kelguncha juda ko'p logotipda o'zgarib boradi. Har 5-6 yilda rebranding qilishadi. Xuddi shu trenddan kelib chiqdi. Xuddi shunaqa biz o'sha qaror qabul qildik. Raz biz mana shunaqa bir jiddiy etapda turibmiz. Biz bu etapga aynan shu sohadagi bizani hududda yoki shu O'rta Osiyodagi eng kuchli mutaxassislarni jalb qilamiz degan fikrga keldik va shundan so'ng biz Mano Branding agentligiga murojaat qildik. Bu agentlik men ancha oldin kuzatib yurardim, chunki Evisni eslaysizlar, eski logotipini. Kimga eskisi yoqadi Evisni? Eski logotip. Kimga yangisi yoqadi? Lekin birinchi chiqqanda hamma yangisini yomon ko'rgan.
Tushunasizmi? Ko'z o'rganmagan bo'lganda. Menga ham boshda yoqmagan. Lekin hozir menga masalan ingliz yoqadi. Ya'ni o'sha Evosni, Express 24, My Taxi, ya'ni juda ham ko'plab shu O'zbekistondagi brendlarni, xalqaro tashkilotlarni rebranding bilan shug'ullangan bu agentlik ishlarini anchadan beri kuzatib yurardim va juda ko'p xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lishgan. O'rta Osiyo bo'yicha, ya'ni boshqa xalqaro toifadagi musobaqalarda keyin o'sha studiyaga murojaat qilishga qaror qildik. Va natijada mana bunaqa logotip paydo bo'ldi. Mana shu ssenariy bo'yicha bitta qarsak bor edi. Xo'p. Endi o'zi bundan tashqari hozir bu logotipni yaratilish protsessini Mano Branding korxonasi vakillari etib berishadi. Qanaqa bu etap jarayoni kelindi? Nima uchun mana shunaqa rang? Qanaqa variantlar bor edi? Chunki bundan oldin menga juda ham ko'p variantlar berildi. Juda ham ko'p variantlar berildi va ularning orasida mana shu variantda to'xtaldik. Endi men hozir qisqacha aytib o'taman, nima uchun men buni tanlaganimni. Aynan chunki oxir oqibat qarorni qabul qilish menga topshiriladi, ya'ni juda bir mas'uliyatli holat, chunki mana shu qaysi logotipni tanlash yoki qaysi firmaning stilik logotipni tanlash qarori nima sababdan muhim? Chunki bu yerda men o'zimni boyaga o'zimga nima yoqishi bilan mijozga nima yoqish mumkinligi o'rtasidagi anaqani ushlashim kerak. Muvozanatni. Ya'ni menga ko'p yoqib ketsa ham bo'lmaydi. Chunki kompaniya men uchun emas, mijozlar uchun ishlaydi. Mijozga ko'p yoqib ketsa ham zavqlanmaysiz jarayondan. Voy, zo'rlaga demaysiz-da, mijozga yoqdi, lekin sizga yoqmadi. Shuning uchun o'rtadagi boyagi muvozanatni ushlash bu juda ham qiyin protsess bo'lgan va oxir oqibat men mana shu variantda to'xtadim. Endi nima sababdan? Birinchisi ko'k rang. Rang bo'yicha gapiradigan bo'lsak, ko'k bu ishonchni bildiradi, shaffoflikni bildiradi. Ya'ni ko'kdagi brand inson psixologik tomondan o'sha ko'k brendlarga nisbatan ishonchi ko'proq bo'ladi va shaffoflikni bildiradi. Biz xohlaymiz o'sha ta'lim tizimida mijoz ishonadigan, bemalol ishonadigan darajadagi brand bo'lishga va maksimal shaffoflikni ta'minlashga. Undan tashqari sherni ko'rinishi. Bundan oldingida e'tibor bergan bo'lsangizlar, sherni tanasi bor edi yoki bosh chapga qaragan, o'ngga qaragan, o'zi chap o'ngda sherni chizish oson. Eng qiyini to'g'ridan qaraganini ko'rsatib berishdi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, biz bitta qarab turib sherni tushunganimiz bilan, lekin elementlarga e'tibor bersangizlar, sherni tushunmasligan mumkin. Ya'ni bu shunday o'sha darajada ishlaganki, siz bitta qaraganda sherni tushunasiz, lekin u sherga ham o'xshamaydi. Tushunasizmi? Ham sher, ham sher emas degandagi. Keyingi narsa bu yerda C harfi. Ya'ni men nimaga aynan buni tanlaganman? C, chunki bu Cambridge C va aynan mana shu forma juda ham flexible. Flexible degan so'zni hammamiz bilamiz, chunki Cambridge'da o'qiymiz. Xo'p, o'sha juda ham moslashuvchan, ya'ni shu flexible C. Nimaga? Chunki masalan flyerlarda, o'sha platformada juda ko'p joyda ko'rsangiz, biz C'ning o'rtasiga любой ikonkani qo'ysak, bizni eslatadigan bo'ladi. Любой ikonkani C'ning o'rtasiga qo'ysak, bu degani o'sha boya aytganimdagi brand bilan assotsiatsiya uyg'otishga juda zo'r instrument. Bundan oldingi sherda, masalan, mana mana bunda unaqa qilib bo'lmaydi. To'g'rimi? Masalan, men hozir Cambridge trainings deydigan bo'lsam, oldiga qanaqa ikonka qo'yaman. Bu bilan men ikonka yasa olmayman. Buni shunday olib tashlab, o'rniga umuman boshqa narsa qo'yishga to'g'ri keladi. Lekin mana bu holatda C'ning o'rtasidagi sherni olib tashlab, o'rniga любой ikonkani qo'ysa, bittada assotsiatsiya Cambridge'ga ketadi. Tushunasizmi? Brendning kuchli tomoni mana shunda. Ya'ni o'sha rebrandingga o'sha yaxshi to'g'ri chizilgan, to'g'ri tanlangan logotipni kuchli tomoni u juda moslashuvchan bo'ladi. Ya'ni umuman logotip ishlatilmagan taqdirda ham siz bittada brendni tanib olsangiz bo'ladi. Aynan mana shu xislatlarga ko'ra tanlandi. Va to'g'risini aytaman, boshida birinchi tanlaganimda menga uncha yoqmagan. Chunki nima kelsa inson ko'zi o'rganmagan. Lekin ikkinchi, uchinchi ishlaganimdan keyin shu darajada yoqib qoldi. Keyin sochim o'sha tishlarimga pastga kirib chiqsa ham bo'ladi. Ya'ni o'sha sekin-sekin yoqtirib qolishni boshlaysiz. Bu yerda ham shunaqa holat, ya'ni boshida masalan sizga ko'zingiz o'rganmagan, boshqacha ko'rinadi, lekin keyinchalik tushunasiz, ya'ni bu brand o'sha rebranding va yangi logotip qay darajada yaxshi ishlangan. Masalan uchun yaqin orada bitta keyslardan Qamar kitoblar do'konini bilamiz. Kim eshitgan? Ular ham yaqinda rebranding qilishdi o'tgan yili. Esizlarda bo'lsa oldin ko'k oy bo'lardi. Endi qamar degan so'zi oq ana fonda qorada yozishdi. Boshida to'g'risi juda ko'pchilik yoqmadi, juda ko'pchilikka. Menga ham shu o'rinda. Lekin hozir mendan so'rasangiz, men oxirgi logotip zo'r deyman. Nimaga? U ham moslashuvchanligida. Logotip moslashuvchan va brend bilan assotsiatsiyani uyg'ota oladi. Shunaqa. Xo'p.
Aynan mana shunaqa ko'rinishda Cambridge loyihasining rebrandingi men tomonidan qaraganda amalga oshdi. Ya'ni men o'sha zakazchik tomonidan yoki loyiha rahbari sifatida qaraganda men tomonidan mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Endi men hozir so'zni aynan shu loyihani asoschilariga va rahbarlarga bermoqchiman. Ular ikkinchi tomondan aytib berishadi. Jarayon qanaqa bo'lgan, o'sha protsess qanaqa bo'lgan. Xo'p, hozir unda qarsaklar orasida so'zni Timur Sadiyga beramiz. Bu Mano Branding Design Studiyasini asoschisi va rahbari. Да, сейчас мы расскажем про результат, потом немножко Закир расскажет про процесс. Да, много говорили уже про настроение, про то, какую задачу ставили, зачем это все нужно было. Со своей стороны могу сказать, что успешность вообще для дизайнера — это получить тот результат, из которого вы ничего не сможете убрать. Он будет работать ровно в том состоянии, в котором он работает. То есть если мы какой-то из элементов сейчас уберем, ну как бы восприятие поменяется, и никто не будет узнавать эту историю. Собственно, добиться такого результата для многих дизайнеров — это большое достижение. Теперь можем про процесс, да, про сам кейс, ссылочку. Я попрошу листать, да. В общем, начиналась вся история с того, что мы обсуждали задачи основные, сейчас про процесс Закир расскажет. Результатом работы нашей стал не только логотип. Ребята, которые вот показывали локальную команду, которая дала 5 вариантов, они тоже делали дизайн-систему, но у них эта дизайн-система требовала доработок. Вот на вот этом слайде остановимся. Да, помимо того, что мы разработали вот этот логотип, мы там подобрали нужный цвет, цветовую гамму. Очень многие спрашивают, зачем нам здесь градиент. Градиент нужен для того, чтобы мы придали какой-то объем. То есть если смотреть на вот этот знак, с появлением градиента появляется такая вот объемная картинка. Да, мы воспринимаем его. В общем, цветовая гамма у нас получилась достаточно яркая. Если посмотреть на интерьеры, у нас очень много разных цветов используется. То есть основные цвета мы из интерьера взяли и распределили их, ну, собственно, вот в таком порядке. Основной цвет у нас синий, к нему добавляется голубой. И акцентные дополнительные цвета — это вот красный, желтый, оранжевый. Вот. Плюс у нас очень геометричный знак. К геометричному знаку мы подобрали геометричную типографику, шрифт. Да, вот посмотрите, как эта вся система вместе взаимодействует. Она очень гибкая, она может там, как в букве C работать, так и по отдельности. Вот. Следующее можно... историю. Да, и на самом деле большой плюс — это, вот как уже проговаривалось, это возможность очень легко изготовить эту историю, заменить за вечер все логотипы. Это тоже надо уметь. Вот. Очень простая конструкция получается, синий фон и логотип белого цвета, который светится. Очень легко изготовить, и проблем с изготовлением, там, то, что встречается у других ребят, в работах не возникает. Круглая форма, очень простая. Здесь вот основная фишка всей работы именно в простоте и в гибкости того, что мы можем применить эту историю очень легко и просто. Да? У нас сразу понятно, какая будет навигация, у нас сразу понятно, как мы будем оформлять интерьеры, да, вот, внедряя какую-то дополнительную графику в типографику, то есть в шрифты, в буквы и так далее. Вот. И это, собственно, дает нам большую вариативность. Дальше, если можно, полистать. Вот. Книжки оформляются. Вы, наверное, уже сталкивались, появились результаты, отдельная книжка с результатами. Вот. Все очень легко, просто. И, собственно, для дизайнера описанные правила очень легко имплементировать. И что самое главное, ну, как бы с появлением системы у нас появляется систематическое восприятие самого бренда. Люди понимают, что вот эти вот элементы относятся к бренду, их легко узнавать. И это на самом деле самая главная задача, с которой мы должны были справиться. Не только со знаком, да, у которого есть свое настроение, свой характер, там, уверенность в себе, но и создание широкого инструментария, который поможет потом создавать коммуникации для бренда. То есть логотип сам по себе — это, ну, такая вот точка в конце коммуникации, последняя такая завершающий акцент. Но в целом нужен инструментарий, который поможет бренду разговаривать, и, собственно, дизайн-система — это как раз тот самый инструмент. Вот. Ну, на самом деле у меня все, можно дальше там полистать немножко, и там внизу
или наверху будет процесс, да? Сейчас про процесс расскажет Закир. Он был очень долгий, интересный. Вот, там больше интересного. Да. Рахмат, Тимур. Тимур, я карсида чадам. Спасибо. Qisqacha aytib o'tmoqchiman, rebranding jarayoni fevral oyida boshlangan. Biz avgustdagi e'lon qilgan bo'lsak ham, boshida fevral oyida boshlangan, ya'ni biz fevral oyida birinchi suhbatlarni boshlab, o'sha joydan jarayon boshlangan. Va boya Timur aytib o'tdi, bitta fikrni qo'shimcha qilib aytmoqchiman. E'tibor bergan bo'lsanglar, 13-chi kuni shanba kuni endi juz kunlari o'qiydiganlar filiali keldinglar, to'g'rimi? Va dushanba kuni o'sha hamma narsa o'zgargan edi. Ya'ni bu degani bizda o'sha deyarli hamma filiallarimizda bir kecha kunduzda o'sha shanba kuni kechqurundan boshlab dushanba kuni sahargacha tashqaridagi logotip, ichkaridagi ko'rinishlar, bejiklar, daftarlar, QR kodlar, prezentatsiyalar hamma narsa o'zgarib bo'lgan edi. Bu uchun Cambridge o'quv markazi marketing jamoasiga ham minnatdorchilik bildirmoqchiman. Haqiqatda bu juda qiyin jarayon, chunki misol uchun o'zi odatda bir hafta vaqtida bitta logotipni o'zgartirib qo'yish. Biz bunga bir oy tayyorgarlik ko'rdik va shuning natijasi bo'laroq bir kunda hamma yoqda yangilanishga erishdik. Chunki o'sha kun ertasi kuni o'zida hattoki kulder qoplarigacha o'sha yangi logotip tushirilgan holatda oldindan hammasi tayyorlangan edi. Endi so'zni Zakir Xalmatovga beraman. Zakir Xalmatov Mano Branding demak loyihasini art direktor uda hozir jarayon haqida aytib beradi. Jahongir aka bilan Timur akaning so'zlariga bitta davomim bor. O'zi umuman dizaynerni ko'pchilik qanaqa qabul qiladi? Chiroy yaratadigan inson deb balkim. Misol uchun tanish dizaynerlarimiz bo'lsa yoki o'zimiz dizayner bo'lsak, ko'pincha shu ma'noda ularni qabul qilamiz. Lekin bunday o'ylab qaraganda dizaynni asosiy bitta lirichniy ost bo'ladi, keyinchalik protsessga o'tib ketaman. Tushuntirib berishim uchun osonroq bo'ladi-da bu narsa. Nimaga desangiz, dizaynerni asosiy funksiyasi, ya'ni dizayndan qilingan asosiy funksiya bu albatta ma'lum bir ma'noni ifodalash vizual tizimda. Ikkinchi funksiyasi navigatsiya. Bu hamma narsaga bog'liq. Kiyim dizayni bo'ladimi, soch dizayni bo'ladimi, interyer dizayni bo'ladimi va albatta grafik dizayn. Bu sohalarga qaraganda ko'proq grafik dizayn sal qiyinroq desam ham bo'ladi. Nimaga desangiz, yo'l belgilariga nazar soladigan bo'lsak, ularning bir xillari ko'k, bir xillari qizil, ya'ni bizga psixologik jihatdan qizil bu mumkin emas degan ifodani beryapti, asosiy funksiyasini bajaryapti. Ana undan keyin u estetik chiroyli bo'lishi mumkin. Ko'k belgili bo'lsa, bizga boshqa bir ma'noni, ya'ni bu yerda yursa bo'ladi, lekin ma'lum bir qoidalar bo'yicha va hokazo sariq ranglar ishlatiladi. Va hayotimizda ko'pchilik funksiyasida dizaynerning roli juda ham katta. Bu moda bo'ladimi, bu misol uchun supermarketdagi mahsulotlarni qadoqi o'rami bo'ladimi va hokazo va hokazo. O'shaning uchun ham grafik dizaynga taqaladigan bo'lsak, biz bilamizki, ko'pchilik narsa, misol uchun kiyim yoki ko'cha infrastrukturasi bizga ma'lum bir ma'noni ifodalashi mumkin va faqat o'shani bo'ldi. Hech narsaga o'xshamasligi bo'lishi mumkin. Grafik dizaynda sal boshqacharoq. Tasavvur qiling, bu brand bu o'zi nima? Brand bu mahsulot, brand bu odamlarni bu mahsulotdan qabul qilayotgan hissiyotlarini yig'indisi iste'molchilarni nazarida. Endi qanaqa qilib brand muloqot qila oladi? U gapira olmasa, u o'zi haqida aytib bera olmasa, o'shaning uchun ham bu yerga til sifatida dizayn kirib keladi va grafik dizaynning ishi asosan shunga bog'langan. Ya'ni ma'lum bir xizmat ko'rsatish yoki ma'lum bir mahsulotni uning yaratuvchilari va u o'zi haqida iste'molchiga nimani aytib berish kerakligini ko'rsatib beruvchi jarayon. Bizi jarayonimizni boshlashdan oldin va albatta ma'lum bir grafik dizaynning jarayoni boshlanishidan oldin albatta vazifalar o'rganib chiqilishi kerak birinchi navbatda. Vazifalar deyotganimda qanday ifodalarni brand orqali, brand dizayn tili orqali ifodalash berishimiz kerak. Bu bir. Ikkinchidan, uni qanday qilib endi javobini olganimizdan keyin qay yo'l bilan, ya'ni uni ko'rinishi, misol uchun bizga bir rasm tinchlikni ko'rsatib bergan bo'lsa, ikkinchi ko'rinishdagi boshqa rasm ham ko'rsatib berishi mumkin, lekin ularni dizayn tili boshqa bo'lishi mumkin. Ma'nosi bitta. Biz ham Cambridge Learning Center jarayonini boshlashimizdan oldin, rebranding jarayonini boshlashimizdan oldin hozirgi holatda qanday muammolar borligini o'rganib chiqdik. Ya'ni ma'lum bir filiallarda ko'rsatilgan grafika, devorlardan tortib bejiklargacha yirik narsalardan vivisk, navigatsiya va hokazo elementlardan mayda elementlargacha ularni o'rganib chiqdik. Ularni keyin biz o'rganishimiz sababi har bir narsani tahlil qilamiz. Tahlil qilganimizdan keyin
ma'lum bir teoriya, ya'ni gipotezaga yetib kelishimiz mumkin. Undan keyin esa o'rganib chiqqanimizdan keyin bizga Jahongir aka va ularning jamoasi ma'lum bir muammolarni yozma tarzda va og'zaki tarzda aytib beruvdilar. Aytib berishgandan keyin biz o'zimizni auditimizni natijalarini ham ulashdik birga va yana bir bosqich juda ham qiziq bosqich edi. Misol uchun siz bilan men bir narsa haqida suhbatlashimiz mumkin. U narsa vizual ko'rinishga ega. Balkim siz ham, men ham tasavvur qilaylik papayani qandoq tuzilishini bilmasak. Biz u haqida so'z bilan ta'riflab berishimiz mumkin. Rangi bunaqa, shakli bunaqa, hidi bunaqa va bunaqa dog'lari bor va shunday xususiyatlarga ega deb ta'riflab berishimiz mumkin, lekin ta'riflayotganimizda siz ham, men ham boshqa ifodalarni boshimizga solib qo'yishimiz mumkin. O'shani bitta yo'lga olib kelish uchun albatta biz bu narsani ma'lum bir rasmda chizishimiz kerak va buni ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi degan maqolga qiyoslasa bo'ladi. Nimaga desangiz, bu jarayon mana hozir ko'rib turganingizdek fotosuratlardagi ko'rsatilgan jarayon workshop holatida referenslar jarayonini tanlash kabi mavzuda bo'lib o'tgan. Ya'ni biz ijrochi sifatida iste'molchi va mijoz bilan aloqani o'rnatish uchun va natijada qanday vizual ifoda yetkazib berishimiz uchun biz ma'lum bir точки соприкосновения deyiladi. Qandaydir o'rtacha umumiy ma'nolarga, o'rtacha mijozga ham bizga ham to'g'ri keladigan va albatta birinchi bo'lib vazifaga javob beradigan grafik rasmlarni ko'rib chiqishimiz kerak. O'shaning uchun ham biz shu workshop jarayonida dunyoda mavjud brendlar orqali, dunyoda mavjud dizayn tizimlari orqali qanday ifodani ko'rsatib berishimiz kerakligini aniqlab oldik. Ya'ni rebranding qilinayotgan Cambridge Learning Centerdan u mijozga qanday qay tariqada va nimalarni yetkazib berish kerakligini, uni dizayn tizimi va dizayn tili ko'pchilikka qanday qabul qilinishi haqida rasmlarni ko'rib chiqib, ularni ma'lum bir xislatlarni belgilab oldik. Ya'ni nafaqat yoqadiganlarni, balkim yoqmasliklarini ham ko'rib chiqdik. Nimaga desangiz, bu sizni xato qilishdan oldinlab qo'yadi. Ya'ni agarda siz mijoz sizga qaysi narsani yoqmasligini va qaysi narsani yoqtirishini aytib chiqishi bu albatta juda ham shartli deb hisoblanadi. Undan keyin esa Cambridge jamoasi biz bilan oldingi brend haqida mijozlar, ya'ni siz o'quvchilar qanday fikrda bo'lganingiz haqida informatsiya bilan ulashdi. Bu ham biz uchun juda ham muhim, chunki biz ko'pchilik uchun ma'lum bir psixologik belgi ifodani yaratib bermoqdamiz va albatta bu yoqadi yoqmaslik kriteriyasida emas, balkim bizga bu nimani ifodalab beryapti va biz ongimizda Cambridge'ni tasavvur qilib, bu dizayn unga to'g'ri kelyaptimi yo'qmi degan savolga teng belgisini qo'yishimiz kerak. Undan keyin esa briefing bo'lib o'tgandan keyin, referenslar bo'yicha workshop bo'lib o'tgandan keyin, debriefing bo'lib o'tgandan keyin, ya'ni bu briefing birinchi etap savol-javoblar, debriefing ikkinchi etap savol-javoblar va har doim mijoz bilan birga bo'lgan aloqamizni sinergiyasi orqali jarayonga o'tdik, protsessga. Ya'ni dizayner albatta qidirish kerak. Uning yana bir vazifasi, muhim vazifasi bu qidiruv. Ya'ni ma'lum bir g'oya, fikr paydo bo'lgandan keyin uni ifodalash yo'lini topish kerak. Ko'rib turganingizdek, bu yerda biz C harfidagi sherni frontal ko'rinishda, ya'ni uni portretini frontal ko'rinishda chizamiz degan qarorni qabul qilganimizdan keyin uni ifodalash yo'llarini qidirishni boshladik. Chizig'ida ham chizib ko'rdik, sketch formatida ham chizib ko'rdik. Keyinchalik unga misol uchun atrofidagi sochini balkim boshqacharoq qilarmiz deb ko'rib ko'rdik. Va buni hammasini albatta jamoamiz ichida testirovka qilib ko'rganmiz. Ya'ni misol uchun loyihada 3-ta 4-ta dizayner qatnashgan bo'lsa, qolgan dizaynerlarni o'zining alohida loyihasi bor va ular vakuumda bo'lgani uchun, ya'ni bu jarayon hali haqida bilmasliklari sababli ularga bemalol ko'rsatsa bo'ladi va ular sizga jarayonda qaysi kamchiliklar boru va qaysi tomonga yaxshilantirishni aytib berishi mumkin. Shu tariqa biz har doim ham har bir loyihalarimizni shunaqa filtrlardan o'tkazamiz jamoamizni ichida. Ya'ni menejerlar bilan, dizaynerlar bilan bu belgi nimani ifodalab beryapti senga, yoqdimi, qaysi jihatlarga ahamiyat bersa bo'ladi, qaysilarni yo'q qilsa bo'ladi, qaysilar birlarini ko'paytirsa bo'ladi degan savollar beramiz va ularga aniqlik kiritib jarayonning keyingi bosqichlarini
boshqacha o'rchilamiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek, bu belgini nusxalari 50 tadan ko'p desam ham bo'ladi. Nimaga desiz, bu yerda eng asosiy vazifa biz qanday ma'noni ifodalash kerak degandan keyin ikkinchi bosqichga bosqichga o'tishimiz kerak. Bu yerda уже grafik til, ya'ni dizayn tili qanday tarzda nastroykalanishi bor. O'shaning uchun ham mana bu yerda ko'rib turganingizdek juda ham ko'p portretlari bo'lsa ham bir-biriga o'xshash emas, nimaga desangiz, bir xil joylarida balkim burni boshqacharoq shaklda bo'lishi mumkin, bir xil joylarida quloqi, ko'zi va hokazo elementlari boshqa bo'lishi mumkin. Yana bitta sababi bu protsessi referenslarda qayd qilib o'tganmiz. Mana shu stilda yaratilishi kerak degandan keyin, undan tashqari hayotga uni tatbiq qilish, ya'ni hayotda minimal razmerdan ham tortib katta razmergacha ham uni ifodalash uchun albatta o'ylash kerak. Material qanday material o'zini qanday tutish kerakligini o'ylashimiz kerak. Misol uchun agarda belgi juda ham qiyin bo'ladigan bo'lsa, uni abiyomli shaklda yaratilganda muammolar paydo bo'lmaydimi degan savolga ham javob qidirishimiz kerak. She'r mimikasini ma'lum bir holatga yetkazib bo'lganimizdan keyin faqatgina brand identikasida faqatgina logo rol o'ynamaydi, albatta uni qo'shimcha elementlari ham bor. Bu mana hozirda ishlatilayotgan dizayn elementlariga bo'lgan bitta yo'nalish, ya'ni boshida qanday holatda bo'lgan va qanday simolarni biz bu yerda ko'rsatmoqchi bo'lganimiz slaydi. Ya'ni nimaga bu yerda CD ichida endi share rasmi emas, boshqa piktogramma ikonkalar turibdi. Sababi juda oddiy. Boya aytib o'tilganidek, bizga yaxli bitta dizayn tizim yaratish kerak degan vazifa qo'yilgan edi va bu yaxli dizayn tizim nimaga o'zi kerak? Biz bilamizki, misol uchun har doim ham odamni yoki mahsulotni qanday qabul qila olamiz yaxlit holatda. Agarda uni elementlari, ya'ni kiyimi bo'ladimi yoki soch turmagi bo'ladimi, tili bo'ladimi va hokazo, uni kommunikatsiya qilish yo'llari agarda bir-biriga mos bo'lsa, ana o'shanda biz insonni yaxlit bir shaxs sifatida, qandaydir lishni sifatida qabul qilamiz va bu narsa juda ham ko'p jonsiz narsaga ham tegishli, ya'ni bu kriteriyalar ma'lum bir iste'mol qilinayotgan mahsulotni yoki xizmat turini oladigan bo'lsak, u yerda ham bir-bir elementlari yaqqol bitta tizimda hammasi bir-biriga o'xshash bo'lishi lozim. O'shaning uchun ham biz dizayn tizimida qo'shimcha elementlarni yaratayotganimizda bizga asos bo'lib logoni o'zi asos bo'lib berdi va unga moslashtirib qolgan elementlarni yaratdik. Shrift bo'ladimi yoki qo'shimcha grafik elementlar bo'ladimi, prezentatsiyalarni qanday holatda yig'ish bo'ladimi, ranglar to'plami bo'ladimi, hammasi bir-biriga mos. Nimaga desangiz, misol uchun ranglarni olib qaraydigan bo'lsak, asosiy rangi Cambridge'ningki ko'k hozirda va lekin uning qo'shimcha ranglari bor, chunki bu yerda yana bir narsani inobatga olish kerak. Juda ham ko'p filiallar antiqa bir interyer dizayniga ega va bu ham brendni ifodalovchi sizlarning hayolingizdagi Cambridge bilan bo'lgan assotsiatsiyalardan biri. O'shaning uchun ham rangli palitrani saqlab qolish kerak degan savolga biz albatta ha degan javob berdik. Undan keyin agarda mana bu slaydga nazar tashlaydigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, protsess jarayonida Jahongir aka va ularni komandasi bilan birga juda ham ko'p suhbatlashganmiz tipografika bo'yicha. Nimaga desangiz, shrift ham belgiga, belgi ham shriftga mos tushadigan bo'lishi kerak. Shrift zamonaviy realiyalarga adaptiv bo'lishi kerak, ya'ni u ham ekranda, ham uni aytaylik offlayn tarzda ma'lum bir harflar sifatida ifodalanganda yoki kichkina razmerda va katta razmerda bo'lganda albatta u bir xil ma'noda, bir xil ko'rinishda bo'lishi lozim. O'shaning uchun ham bu yerda tipografika, ya'ni qanday shrift bu belgiga to'g'ri kelishi mumkin va keyinchalik belgidan alohida shrift qanday hayotda yashashi, uni qanday ishlatilishi kerak bo'lgan savollarga juda ham ko'p takliflar kiritganmiz va keyinchalik hozirgi holatida to'xtaganmiz. Undan keyin esa prezentatsiyada albatta biz jarayonni yakunlab prezentatsiyani ko'rsatganimizda kamdan kam holatda bitta variant ko'rsatamiz. Ikkinchi varianti ham bor edi, ya'ni bu alternativ ko'rinish. Biz qanday qilib Cambridge'ni boshqa bir yo'nalishga olib kelishimiz mumkin, ya'ni hozirgi timsolidan ko'ra boshqa bir stilda, boshqa bir ifodada ko'rsatib berishimiz mumkinligini urinib ko'rganmiz va bu yerda bu ham sher, bu ham ko'k sher, bu ham nimaga o'zi sher, buni ham aytib o'ting.
o'zi bu juda ham masalan ingliz tili o'quv tarmoqlari uchun juda ham ifodali ma'no deb o'ylayman. Nimaga desangiz, she'r ingliz tili vatani, ya'ni Angliyada geraldika sifatida ularni azaldan boshqalardan ajralib turadigan element hisoblanadi. Ya'ni ingliz tilining vatanini ramzi bu she'r. Misol uchun O'zbekistonda davlat ramzlaridan biri humo bo'ladigan bo'lsa, u Angliyada esa she'r. Shuning uchun ham English bilan she'r o'rtasidagi ma'nolar yig'indisi juda ham bir-biriga o'xshash. Bu she'rga qaytadigan bo'lsak, bu realistik stilda chizilgan. U ham ko'k, lekin uni ko'rib turganingizdek, bu yerda nima ma'noni ifodalab bermoqchi edik? Kim ayta oladi bu she'r simosi, ya'ni silueti nimaga o'xshashligini? Zo'r. To'g'ri, bu lokatsiyani piniga o'xshash shaklda ishlangan. Nimaga desangiz, bu yerda nafaqat bu preemptivist, ya'ni eski holatidan yangi holatga o'tilayotganda o'zi rebrandingda eskini qandaydir xususiyatlarini saqlab qolish kerak bir xil paytlarda. Nimaga desangiz, odamlar o'rganib qolgan va ko'rib turganingizdek, oldin ham she'r bo'lgan, hozir ham she'r, lekin ko'rinishi boshqacha. Saqlab qolish kerak va bu yerda she'rda shaklida lokatsiya belgisi ham bor, lekin bunday o'ylab qaraganda nimaga bo'ldi oq chiziq ifodalangan deb savol bersak, bu 9 sonini ko'rsatib berishi mumkin. Nimaga 9? Albatta, ko'pchiligimiz o'quvchilarni inobatga olyapman. Ko'pchiliklarni maqsadi balkim IELTS 9dir va hokazo va hokazo elementlar. O'shaning uchun ham bu yerda ham buni yaratishdan oldin juda ham ko'p sketchlar bo'lgan. Bu yerda hozir ekrandagi sketchlar ko'rsatilyapti. Uni ichki jarayonida albatta oldin qalamda, qog'ozda chiziladi. Uni keyin muhokama qilib, Timur bilan, men bilan, dizaynerlar bilan muhokama qilamiz har bir ishni va undan keyin bitta qarorga kelamiz. Logodan tashqari albatta dizayn tizim elementlari ham bor, ularni ham o'zining tarixi bor. Shunday qilib ikkita nusxani, ikkita variantni Jahongir aka va jamoaga prezentatsiya qilganimizdan so'ng ularni qarori birinchi variantga to'xtalgan edi va hozirda ko'rib turganingizdek birinchi variant hayotga tatbiq etilgan, barcha fillarda ko'rsangiz bo'ladi. Shu. Rahmat. Tashqaridan qarasa bu darajada ko'p ish qilinmaganga o'xshaydi. Bizga ham rebranding boshlaganimizda yetishdi. O'rta hisobda 3 oy kamida vaqt oladi deyishdi. Biz o'yladik-ya, 3 oy ketmaydi. 1-2 oyda qilib tashlaymiz deb, lekin mana ko'rib turganimizdagi yozga tayyorlashimiz kerak bo'lgan loyiha kuzga kelib yer anaqa dunyo yuzini ko'rdi. Xo'p, endi savol-javob qismiga o'tamiz. Rebranding bo'yicha, umuman dizayn qismi bo'yicha savollaringiz bo'lsa bersangiz bo'ladi. Aynan dizayn sohasiga qiziqqan yoshlar bo'ladigan bo'lsa, mana oldinda ikkita professional dizayner turibdi. O'sha soha bo'yicha ham savollarni bemalol bersangiz bo'ladi. Demak, bitta-bitta qo'l ko'taramiz. Yigitlarimiz mikrofonni yetkazib berishadi va shundan keyin savollarni eshitamiz. Shu mukammal bo'lgan bir logoga qancha pul sarflangan? Xo'p. Kelishuvimiz bor. O'sha договор, ya'ni kelishuvni summasini ochmaslik kelishuvimiz bor. Mano branding bilan shu uchun bu narsa haqida hozir ayta olmayman. Nu anaqa umuman xarajat deganda rebrandingga faqatgina logo chizishga xarajat tushunilmaydi. Eng ko'p xarajat bu butun kompaniyada hamma yoqda logotip alishtirishga ketadi. Misol uchun aytaylik, logo 100 so'mga bitsa, alishtirish hammasi 500 so'mga bitadi. Farqini bilish uchun, chunki hali bizda qiladigan ishimiz juda ham ko'p. Bitta yangiligim bor. Yaqin orada kitoblarimiz alishadi. Kitoblarimizning obloshkasi va ichki qismi ham alishadi. Sizlardan o'sha feedbacklar yozib turasizlar-ku, har doim bu narsa kerak, mana bu narsa qiziq. Hammasini inobatga olib turib, hozir yangi ko'rinishda kitobdan yaqinda chiqaramiz. Taxminan sentabr o'rtasida o'shanda ko'rasizlar. Misol uchun kitoblar ham bizga bitta zakaz berganda, o'rta hisobda misol uchun 2000 ta, 3000 ta yoki 5000 ta shunaqa katta kalitsiya zakaz beriladi. Ya'ni rebranding eng ko'p xarajati o'zi o'sha rebrandingni hayotga tatbiq qilishga ketadi. Mana bitta savolim bor-da dizaynerga. Birinchi tomondan qarasa, выглядит как обычный логотип, oson qilingandek bo'lardi. Endi hozir shu anu eshitib hayron bo'ldim. Bu rosa qiyin qilingan ekan, lekin nega aynan she'rni tanladingiz? Xo'p, savol menga bo'lsa kerak. Xo'p, o'zi umuman she'r nimaga tanlangan? She'r o'sha 2000
17 yılki variantda şer tanlangan. Bunu birinci asosiy sababi Premier Ligani bilasizlar, Angliya Premier Ligasi. Shunda Premier Liga logotipida şer turadi. Ya'ni o'zi umuman ko'p joylarda şer bilmadim, menda shunaqa, balki sizda ham shunaqadir. Angliyadan assotsiatsiya uyg'otadi menda. Chunki tam qirollik kinolarida boyagi şer ikonkasi turadi, boyagi ularni nima deydi, kiyimlarida oldin şer bo'lgan, Angliya bilan assotsiatsiya bo'lgan. Endi biz ingliz tilini o'rgatganimiz uchun boshidan o'sha logotipda şer bo'lishi qarorini qabul qilganman 2017-yil. Shu sababli ham o'sha narsa o'zgarib mana shunaqa bir holatga keldi. Xo'p, nimaga endi pozvolingiz bo'lsin? Xo'p, birinchidan etilishi zo'r. O'zi bu asosiy sabab emas. Nima sababdan? Chunki o'zi umuman shu Cambridge toifasi boshlanganda bu boyiga juda katta maqsad oldinga qo'yib boshlangan. Masalan, uchun aynan o'sha abituriyent bo'lib yurgan paytim ham, student bo'lib yurgan paytim, biznes endi boshlagan paytim men xohlardim katta loyihalar qilish, ya'ni juda bir katta loyihasi, minglab, millionlab, milliardlab insonlarga foydasi tegadigan. Keyin o'shanda tabiiyki insonga har doim bu uchun turtki kerak, turtki. O'shanda o'zimni shaxsiy boyiga anaqam, nima deydi, bir motoyim mana shunaqa bo'lgan. Ya'ni inson har narsaning iloji bor degan. Xo'p. Shunaqa boshida shunaqa bo'lgan, ya'ni o'sha o'zimda shunaqa bir fikr bo'lganki, har narsaning iloji bor. Endi albatta bu Alloh sizga taqdir qilgan bo'lsa, sababini qilsangiz, hammasi joyida bo'lsa, shu sizga shu narsa amalga oshadi. Lekin bir narsaga men ishonaman. Alloh taolo erishilmaydigan narsani hayol qildirmaydi. Sizning hayolingizda bor, shuni siz erisha olasiz. Demak, shunga yarasha sizga potensial beriladi. Shu sababli ham mana shu narsaga qattiq ishonganim uchun mana shu sloganni shu boshida tanlangan va shunaqa bo'lib qolib ketgan. Assalomu alaykum. Ismim Jasurbek. Hozirgi savolim rebrandingni salbiy oqibatlari haqidagi fikriz. Chunki mana hammamiz bilamiz, katta kompaniyalarda rebranding salbiy oqibatga olib kelishi mumkin. Aksiyalar tushib ketishi yoki boshqa oqibatlar bo'lishi mumkin. Bilamizki, McDonald'sni hozirgi egasi o'sha o'zlashtirib olgandan keyin boshqalarga McDonald's logosidan yoki so'zidan foydalanish taqiqlaydi, chunki u yana o'sha brendni eslatadi. Hozir siz shu rebrandingdan oldin brendni o'zgarishda keyingi bo'lishi mumkin bo'lgan salbiy oqibatlar haqida qanday fikrlar bo'ldi, ideyalar? Shular haqida bilmoqchi edim. Xo'p, rahmat savol uchun. Endi umuman o'sha teoriyadan olib keladigan bo'lsa, rebrandingning qanaqa salbiy oqibatlari bo'lishi mumkinligi haqida menimcha Mano Branding korxonasini, o'sha loyihasini vakillari yaxshiroq fikr bildirishdi, chunki ular tajribasida bo'lgan. Qisqacha aytib bersangiz, rebrandingning qanaqa yomon oqibatlari bo'lishi mumkinligi, qanaqa keyslar bo'lgan? O'sha neuspeshniy rebrandingning keyslari, umuman istoriyada. Endi hozir dunyo tajribasidan ko'proq aytib berishi mumkin. Rebranding qanday salbiy oqibatlarga, balki brend qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Chunki misol, agarda McDonald's keltirib o'tkazadigan bo'lsangiz, u albatta boshqa bir ma'lum sabablarga ko'ra rebranding bo'lgan, ya'ni u faqatgina o'z biznesini sotgan, ya'ni brendi emas, o'shaning uchun ham brendi almashmagan. Endi mahalliy bozorda salbiy oqibatlarni ko'rsatib o'tishi mumkin. Misol, Nestle suvi bor, Family suvi bor. Ular orasida zan elementlarini takrorlash bo'yicha kabi sud jarayonlari bo'lib o'tgan. Albatta, Family brand yaratishdan oldin, misol uchun, bu xavflarni ko'rib o'tsa bo'lardi. Balkim bu ularni bilib turgan ishidir, bilmadim. Bu bir. Misol uchun, ikkinchi keysni olib o'tadigan bo'lsam, juda ham taniqli dunyo brendiga ega tish pastasi bor va mahalliy ishlab chiqariladigan tish pastasi bor. Nomini aytib o'tmayman, lekin ikkalov ham, ya'ni bir mahalliy ishlab chiqaruvchi biznes dunyoviy brendni takrorlagan, u ham salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin, lekin u ham sudga bog'langan bo'lgan va bir nechta jarayonlar bo'lib o'tgan shu tarzda. Tropicana soki bor dunyoda va u juda ko'p ommaga taniq bo'lgan brend sharbatlar orasida. U ham bir gal o'zini pachkasini dizaynini yangilangan va iste'molchilarga umuman yoqmagan, chunki har bir dizayn sohada, ya'ni aytaylik logistika bo'ladimi, learning center bo'ladimi yoki oziq-ovqat mahsulotlari bo'ladimi, iste'molchilarni o'ziga yaratib qo'ygan ma'lum bir qiyofasi bor mahsulotlarni yoki xizmat turlarini. Kategoriyiz deyiladi bu narsa. O'sha kategoriyadan chiqib ketgan tarzda,
Yani Tropicana marketologları, brand, владельцы бренда, дизайнер ва хоказо, ijro qaror qiluvchi organlari buni inobatga olmaganligi sababli yangi dizayn chiqarganda iste'molchilar norozi bo'lgandan keyin ma'lum bir vaqt nabaynida yana eski dizaynga qaytargan va brend shu tariqa iste'molchilarga loyalnostini yana ko'proq oshirgan. Еще, ну, могу сказать, что когда меняется, происходит ребрендинг, очень важный момент — это сообщить о том, что ребрендинг состоялся, о том, чтобы, ну, люди знали, что бренд поменялся. Очень много историй, когда что-то меняется, об этом не сообщают и сразу падают продажи. Поэтому, собственно, мы здесь сегодня собрались, поэтому там Корзинка проводила какую-то историю, целую кампанию про то, что они поменялись. И там, если посмотреть на продукты FMCG категории, да, это продукт питания там, и ежедневного потребления, они, когда меняют упаковки, они пишут, что он в новой упаковке. Добавляют этому дополнительные медиабюджет для того, чтобы рассказать об этом. Если этого не происходит, то люди думают, что это подделка там. Особенно это важно, да, вот на полке, когда продукт стоит. Если говорить про такие компании, здесь еще есть важные элементы, которые сохраняются в голове у людей. Да, вот то, что говорил Закир, что люди запоминают какие-то ощущения, какое-то настроение о брендах. И важно сохранить важные элементы и рассказать о том, что поменялось. Вот если вы в случае с Tropicana выбиваетесь из категории, забываете про то, с чем ассоциируется этот продукт, какие у него были узнаваемые элементы, то это прямой путь к провалу. Давай мы там соло бусе ходгутар берсиле будет. Саламуалейкум. Андичан гейм филиали лардочаслан. Xo'p, xudo xolasa yaqin orada Farg'onada ochilish rejamizda bor. Hozir Farg'onadagi joyni o'sha qurilish jarayoni boshlanish arafasida. Shu sababli xudo xolasa bir necha oydan keyin yaqin orada Farg'onada filial ochiladi. Endi shu Farg'onadagi ochilgandan keyin o'tdagi natijalardan kelib chiqib, balki Andijonda ham xudo xolasa ochamiz. Lekin yaqinda o'zim Andijonda bo'ldim. Andijonda dinamika juda kuchli, yoshlar juda talabchan, ilmga qiziqadi. Andijonda ham ochish niyatimiz bor xudo xolasa. Assalomu alaykum bolalar, o'g'illarim, qizlarim. Hurmat qilib mana hammangiz keldinglar, katta rahmat. Bu boshlovchilarga ham, hammasiga, ayniqsa Jahongir Polatovga. Rahmat. Endi bir gap ochiqda qoldi, nimaga tanlandi tigir degan gap bo'ldi. Endi men sizlarga aytsam, tigir dünyada en güçlü hayvan bo'ladi birinchidan. İkinciden o'zidan onamaz 100 kilogram 100 barabar ağır hayvanı ham olib biladi. Shuning uchun men o'ylayman, Jahongir Polatov hammadan kuchliligini bu yerda ko'rsatdi. Hammadan kuchliligini. Rahmat. Mana hozir mana shu 8 yilda ichida men kuzatib boraman hamma joyda. Hamma joyda Jahongir Polatovni bilmagan odamni o'zi yo'q. To'g'rimi bolalar? Rahmat. Hammangiz ham shu Jahongir Polatovga o'xshashni xohlaysizlar. Lekin bu yerda tigirday kuchli bo'lish kerak, yirtqich bo'lish kerak. O'shandagina bu narsani o'zlashtirib bo'ladi. Mana shu yerda o'zbek bolalar, qizlar hammasi chet el amerikalik haligi ashulachi bola bilan hamma qo'shilib anglizcha ashula aytdi. Bu qayerda bor? Hech yer bizni agar Amerikaga borganda bizni o'zbek tilini shunday aytmaydi hech qayerda. Shuning uchun bu degan gap jahonga tanitish degan gap. Ayniqsa mana shu o'zimizni O'zbekiston, kichkina O'zbekiston prezidentimizga katta rahmat. Mana shuni ochib berib, mana hozirgi prezidentimiz qancha kuchli ishlar qilib turibdi. Mana hozir hamma mamlakat bilan do'stona munosabat tuzib turibdi. Bunday degani biz til bilishimiz kerak bolalar. Hammangiz til bilsanglar, biz hamma narsani yengib bilamiz bu hayotda. Hammangizga katta rahmat. Hammangiz akangizni izidan boringlar Jahongir Polatovni. Men shuni. Rahmat. Sizga katta rahmat Jahongir. Siz Amerikada qolib ishlashingiz mumkin edi, millioner bo'lishingiz mumkin edi, milliarder bo'lishingiz mumkin edi. Lekin siz mana shu o'zbek bolalarini
o'qitaman, bilimli qilaman, jahonga tantaman deb mana shu yerda ijod qilib turibsiz. Mana shu yerda ishlab, ish ochib, qishloqlarga borib qiynalib, mana eshitib ko'rib o'tiribman, ishlarni boshlab turibsiz. Sizga katta rahmat. Bolalardan qaytmasa sizga Allohimdan qaytsin. Katta rahmat. Bizga katta rahmat tilaklar uchun. Xorazmga bordik. Xorazm balig'ini yedik. Juda bir boshqacha shirin ekan. Rahmat, juda yaxshi joyda ekan. Здравствуйте. Я бы хотела задать вопрос насчет личного кабинета. Я заходила в онлайн-библиотеку, но когда я туда захожу, меня переносит на другой старый сайт личного кабинета. Как-то можно это исправить или я не знаю? Да, это в процессе. В середине сентября у нас полностью обновится онлайн-библиотека. Там будут файлы, которые касаются учебников, и параллельно будут разные видеоролики, разные книги для разных уровней. И плюс к этому мы туда будем загружать word-листы тоже. Значит, новые слова по каждому уровню. Поэтому это немножко занимает время. А так, до этого, чтобы вы не сидели без аудио и книг, и видео, мы туда добавили ссылку на старую библиотеку. Пока что можете воспользоваться старой библиотекой, а в ближайшее время будет обновление. Спасибо за ответ. Shu dizaynerchilikka savolim bor edi. Masalan, men o'zim ichimda programmistlarda boshqa saytlarga kirib, masalan, Cambridge saytiga kirib, ko'p kodlarni ko'rib, masalan, o'zim ham ishlatib ko'raman. Sizlarda ham hech bo'ladimi Google yoki har xil ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan logolarni sal u yoqdan bu yoqdan olib ko'chirish. Endi qarang. Bu linkga kirsangiz, bu yerda ham case'dan tashqari, ham protsessdan tashqari yana bir hikoyasi bor. Internetda ko'rgan bo'lishingiz mumkin bu narsani. Nima desam ekan, biz bunday yo'nalishga bormaymiz, lekin buni boshqa yo'li bor. Referenslarni workshopi deganimizda biz albatta dunyoda ko'rsatilgan уже ishlayotgan brendlarni ko'rsatamiz mijozga. Bu nimaga kerak? Birinchidan, agarda biz brendlardan tashqari ma'lum bir rasmlarni ko'rsatadigan bo'lsak, ular hayotda qanaqa chiqqanligi, ular hayotda qanaqa funksiya egaligini bilib bo'lmaydi. Misol uchun, agarda referens sifatida sizga sayt qilib Facebookni ko'rsatadigan bo'lsak, siz ko'proq tushunishingiz mumkin, albatta bu narsa bo'lishi kerak, funksional bunaqa bo'lishi mumkin. Tasavvur qiling, sizga referens sifatida ma'lum bir talabani ishini, hali hech qattiq qilinmagan talabani ishini ko'rsatilgan bo'lsa, o'tta kodlarda xato bo'lishi mumkin va u qanaqa qilib hayotda muvaffaqiyatga egami, yo'qmi bilib bo'lmaydi. Shuning uchun ham referens jarayonida biz ko'rsatamiz bu narsani. Keyinchalik bu narsa yo'q, nimaga desangiz, agarda bu narsa bo'ladigan bo'lsa, ya'ni biz Google'ga qarab, mana bu rasm chiroyli ekan, kelinglar bu rasmni o'zlashtiramiz va chizamiz degan bo'lganda, nafaqat bizda, balki butun dunyoda dizaynerlarning ishi qolmasdi. Chunki uni o'rniga dizaynerlar tayyor katalogga kirib, o'sha katalogdan mijozlarga taklif qilishi mumkin edi. Lekin boshqa yo'l tomoni ham bor bo'ldi. Ranglar o'zi 3 ta, uzoq borsa 7 ta, notalar ham 7 ta. Siz qandaydir kompozitsiya yig'otganingizda, qandaydir identikani yig'otganingizda yoki logoni yig'otganingizda, u albatta dunyoda ma'lum bir narsaga o'xshash bo'lishi mumkin. Misol uchun, xuddi mendagi odam ham aytaylik Janubiy Amerikada yashagan bo'lishi mumkin. Bu degani biz qarindosh emasmiz. Bu degani biz bir-birimizni tanimaymiz, lekin ko'rinishimiz birga bir bo'lishi mumkin. Yoki ma'lum bir joylari o'xshash bo'lishi mumkin va hokazo. O'shaning uchun ham albatta biz yaratishdan oldin Google'da qidirishni boshlaymiz. Bu narsa bormi yoki yo'qmi? Agarda bor bo'lsa, o'xshash darajasi qanchalik? Agarda yo'q bo'lsa, balki u Yandex'da bordir. Agar u yerda yo'q bo'lsa, balki boshqa bir manbalarda bo'lishi mumkin. O'shaning uchun biz bu instrumentlarni faqat shu yo'lda foydalanamiz ular bilan va bu narsa aytib o'tganimdek, bu put v nikuda deyiladi. Ya'ni agarda bunday bo'ladigan bo'lsa, ya'ni hech qatga bora olmasdik, hech qanaqa natijaga erisha olmasdik. Nafaqat bu loyihada, balki umuman loyihalarda. Да, я ещё добавлю. Нет, вот если говорить про практическую, ну, работу, когда ты пытаешься набить руку, понять, разобраться, вот ты говоришь, что берёшь код чей-то, смотришь какие-то приёмы там, формулы какие-то, какие-то заготовки. Эти вещи, когда ты учишься, они очень важны, потому что если ты берёшь условно лого Starbucks, начинаешь отрисовывать его вручную с нуля,
да, смотришь на него, пытаешься повторить какие-то формы, оно дает тебе понимание того, как эта вещь изнутри устроена. В качестве практики это можно делать, но когда ты продаешь коммерческую работу, ну, это недопустимо. Вот. Только для того, чтобы набить руку, для того, чтобы понять, как устроено это изнутри, где какие приемы есть, это удобная вещь. Да, то есть для самообучения это очень хорошая история. Но если продавать эту историю, то это немножко не, ну, несправедливо. Ассаламу алейкум. Барбар Харбитанар Сане, Узене Уртаче, Яшаш Вохтубор. Shunga hozir siz aytib bergan istoriyasi bo'yicha logotip har 1.5-2 yilda almashgan. Ha, buni oldin shunaqa bo'lgan. Har 1.5-2 yilda almashgan. Shunga ikkita savolim bor edi. Brendingga o'rtancha yashash vaqti qancha bo'ladi? Keyin ikkinchi savolim Jahongirga sizga, agar keyingi brendingingizlar sizlarning prognoz taxminingizlar bo'yicha qachon bo'lishi mumkin? Bo'lsa ham nimani asosida bo'lishi mumkin? Birinchi savol, menimcha mutaxassisga beramiz. Ну, в общем, изменения в бренде и вот ребрендинг – это всегда частный случай. Он очень сильно зависит от контекста, от того, что происходит на рынке, от того, что делают ваши конкуренты. Если вас перестают узнавать, если вас начинают копировать настолько, что люди начинают путать вас, да, или воспринимает вас не так, как вы хотите, тогда нужно делать ребрендинг. И это всегда частный случай. Но в среднем 5-7 лет можно с вот, текущей историей прожить спокойно до момента, когда нам нужно будет измениться изнутри. Или на это повлияет внешний фактор. Да? Это всегда частный случай. Все. Ну, как бы это ответ на вопрос. Это все, опять же, зависит от того, как вы к этому относитесь, насколько это влияет на ваши продажи, на конкретный ваш бизнес. Если он влияет настолько, что он вынуждает вас что-то делать, то значит надо что-то делать. Ну, собственно, здесь очень простая история. Теряете деньги, надо что-то предпринимать. Endi keyingi rebranding qachon bo'ladi, to'g'risi bilmadim, lekin taxminimiz bo'yicha 5-7 yilda bo'lishi mumkin. U ham qachonki biz boshqa mamlakatlarga chiqadigan bo'lsak. Ya'ni biz buni agar o'sha paytda ham balki rebranding bo'lmas, balki restyling bo'lar, balki nom o'zgarib ketishi mumkin. Ya'ni buni bilmaymiz, u o'sha paytdagi holatdan, vaziyatdan kelib chiqadi. Agar biz xalqaro kompaniyaga aylanmoqchi bo'lsak, balki bizga boshqa nom to'g'ri kelishi mumkin. Shuning uchun bu individual holat. O'sha paytda bilsa bo'ladi. Hozir bir narsa deyish qiyin. Xo'p, o'ylaymanki bugungi tadbir sizlarni Cambridge'ni yaqin orada bo'lib o'tgan rebrandingini yaxshiroq tushunishga, uni misol uchun Cambridge o'quv markazi loyiha sifatida qanaqa qaraydi rebrandingga va aynan shu rebranding bilan shug'ullangan insonlar tomonidan o'ylaymanki bergan fikrlar o'sha hozirgi logotipimizni aynan nimaga tanlanganini yaxshiroq tushunishga yordam berdi. Agar shunaqa bo'lgan bo'lsa bitta kuchli qarsa chasangiz bilib olamiz. Yaxshi. Barchaga kelganingiz uchun tashakkur bildirmoqchiman. Va shu o'rinda Ma'no Branding korxonasi vakillari Timur Sadiy va Zakir akaga ham kattakon rahmat demoqchiman. Bugungi tadbir o'ylaymanki juda ham ajoyib bo'ldi. Endi yoshlarga hozir biz bu ko'rsatuvimiz, bu uchrashuvimiz keyincha YouTube'ga ham qo'yiladi. Buni keyinchalik ko'radigan yoshlarga, bu yerda o'tirgan yoshlarga bir maslahatlar bo'lsa bersangiz, shu bilan tadbirimizni nihoyasiga yetkazamiz. Har doim qilinayotgan ishni negizida har doim ma'no bo'lsin. Nafaqat dizaynda, balki boshqa sohalarda ham. Ana undan keyin uni yechim turi bo'lsin va shuni tilab qolaman hammaga. Ну и каждый раз, что бы вы ни делали, делайте лучше, чем вы делали в прошлый раз. Я думаю, это путь к совершенству. Hozir har doimgidek an'anaga muvofiq bitta ish qilamiz. Yangilangan Cambridge. Impossible is possible.
Barchaga kattakon rahmat demoqchiman tashrif buyurganligi. Xudo xolasa yangi o'quv yilida, yangi mana sentyabrda yangi o'quv yili boshlanadi. Juda ham ko'p yangiliklarimiz bor. Oramizda Cambridge'da o'qiyotganlar qo'l ko'tarsin. Xo'p, sizlar uchun bir ikkita yangiliklarni hozir aytib o'taman. Hali bu e'lon qilinmagan. Bu haqida endi gapirishni boshlaymiz. Sizlar point yig'ishni boshladinglar, to'g'rimi? Point yig'ib turinglar. Chunki yaqin orada point yig'ish sabablari ko'payadi. Ya'ni pointni nima qilib yig'sa bo'ladi, o'shalarni ko'paytiramiz va shop ochiladi. Do'kon. Endi do'kon ochilganda qanaqa logika ishlaydi? Sizlarning misol uchun 500 ta pointingizlar bor. Sizlar birinchi do'konga kirasizda bu pointlarni coinlarga almashtirasizlar. 10 ta point bitta coin. Keyin sizlar o'sha coin yig'qaningizda coinni coinga do'kondan xohlagan narsalarni sotib olsangiz bo'ladi. Eng oddiy narsa bu logotip tushirilgan ruchka, daftar, oddiy futbolka bo'ladi. Ketto yog'i sekin-sekin ko'payib boradi. Orasida sovg'alar orasida men bilan nonushta qilish imkoniyati bor. Cheklangan miqdorda bitta o'quv yilida 10 kishi. Bunga ham alishsangiz bo'ladi. Ikkinchisi iPhone o'sha 13, endi 14 chiqsa, o'sha 14 qo'yamiz bitta iPhone 14 Pro. O'shani ham cheklangan 10 dona bo'ladi. 1 yil o'quv yili mobaynida kim birinchi o'sha iPhone ga yetadigan coin to'plasa, alishtirsa bo'ladi. Va undan keyin MacBook Pro qo'yamiz 10 ta. U ham birinchi 10 ta odam kim birinchi chiqsa o'shada olishi mumkin. Shu bilan birga ikkita sizlar yig'ilgan coinlarni chegirmalarga olishingiz mumkin. 50% chegirma bor, 100% 3 oy bepul o'qish mumkin, jonslam. Endi coinlarni bu yerda o'zi nimaga buni qilganmiz? Buni asosiy sababi o'quvchilarga o'qishda motivatsiya berish. Chunki sizlar darsga kelsanglar 5 coin ishlab topasizlar. Kelmasanglar 20 coin ayriladi. Darsga kelmaslik nevigidna, jonslam. Point ayriladi. Jonslam, ya'ni xuddi shunaqa. Uyga vazifa ko'p bajarsanglar ko'proq point olasizlar. Qo'shimcha mashq qilsanglar ko'proq. Eventga kelsanglar ham hattoki point ishlash tizimini yo'lga qo'yamiz. Xuddi shunaqa har xil qo'shimcha mashg'ulotlar beriladi. Sizlar qancha ko'p ingliz tilidan shug'ullansanglar, qancha yaxshi o'qisanglar, shuncha ko'p point yig'asizlar. Uni coinga almashtirib, keyin do'kondan istalgan narsaga almashtirsa bo'ladi. Xudo xolasa sentyabrning o'rtasida mana shuni yo'lga qo'yamiz. Hozircha aktivni point yig'ishga harakat qilinglar. Darslarni qoldirmanglar, uyga vazifalarni 100% bajaring. Agar ustozingiz adashib minus qo'yib qo'ysa, minus 20 bo'ladi. Shuning uchun ustozga ham aytish kerak, men bugun keldim, menga plus qo'yib qo'ying. Uyga vazifa men 100% bajardim. Iltimos yozib qo'ying deyish kerak. Qo'shimcha support bilan darsga kelsanglar ham point yig'asizlar. Jonaslam, ya'ni bu orqali bizning asosiy maqsadimiz endi hozir o'quv markazi kengayar ekan, o'quvchi soni ko'payar ekan, sifatni boshqarish qiyinlashadi. Endi biz o'quvchilar orasida mana shunaqa konkurentni yaratib, sifatni oshirmoqchimiz. Va yana bitta narsa bor, o'quvchilar reytingi bor. Sizlar dashboardda performance qismiga kirsanglar, guruhingizdagi performansni ko'rasizlar. Ya'ni guruhingizda kim uyga vazifa qilyapti, kim qilmayapti, o'tdi ham yaqinda update bo'ladi va leaderboard bor. Leaderboardda sizlar o'zingizning guruhingizda, o'sha filialda va butun Cambridge bo'yicha kim o'zingizda nechinchi o'rindaligingizni va kim top 3 daga kirishini ko'ra olsangiz bo'ladi. Tushunasizlar? Ya'ni biz o'sha hozir nima imkoniyat qo'shyapmiz? Profilga rasm qo'yish mumkin, tez orada Instagram nickga ham qo'ysa bo'ladi. Ya'ni bu degan agar sizlar birinchi raqamli o'quvchi bo'lsangiz, butun Cambridge hammasini taniydi, hamma ko'radi, tushunasizlar? Ya'ni mana shu bu tabiiy konkurentsiya usulida. Mana shunaqa ko'rinishda o'ylaymanki, xudo xolasa o'quvchilar orasida o'sha ta'limga qiziqish ham, harakat ham, sifat ham xudo xolasa yuqori bo'ladi degan umiddaman. Yana bitta o'sha update ta'lim tizimi bo'yicha sentyabr oyida majburiy ravishda har bitta imtihondan keyin qo'shimcha ravishda speaking prezentatsiya qo'shiladi. Ya'ni bu degan speaking prezentatsiya qanaqa qilinishi уже student platformaga yuklangan, exams bo'lgan kirsanglar instructions bor, video instructions prezentatsiya qilish bo'yicha. Shuni ko'rib tayyorlanib boringlar. Prezentatsiya savollarini oldindan yuklab qo'yganmiz. Xolisida hammasiga tayyorlaninglar. 40 ta savol bor har bitta imtihonda. 40 taga tayyorlaning, farqi yo'q. Asosiysi o'sha prezentatsiyadan o'tishingiz kerak. Bu bir. Ikkinchisi har hafta, haftani birinchi dars bo'ladigan kuni, dushanba yoki seshanba kuni majburiy ravishda sizlardan o'qituvchilar so'z so'rash tizimini yo'lga qo'yamiz. Lekin bu ham hammasi platforma orqali kontrol qilinadi. Sizlarni balilarni support o'qituvchilar kiritadi. Sizlar ko'rib borasiz, kim so'z topshirdi, kim topshirmadi. Bu ham sizlar so'zni yanada yaxshiroq, yanada ko'proq so'z yodlashingizga imkon beradi. Va yana boyiga aytib o'tgan updateim, coursebookni kontentlarini yaqin orada o'zgartiramiz. Muqovasi va ichlari o'zgaradi. O'shanda o'sha sizlarda coursebookda juda ko'p so'rashdi bizdan. Noto'g'ri fe'llar jadvali, qo'shimcha so'zlar yodlaning hammasini qo'shganmiz. Hammasi hozir ustida ishlanyapti. Yaqinda xudo xolasa yangi ko'rinishda sizlarga taqdim qilamiz. Yangilangan Cambridge eskisidan a'lo darajada juda ham yaxshi bo'ladi xudo xolasa.
hammaga kattakon rahmat. Keyingi hafta ham yana bitta muhim tadbir bor. Men o'zim ham kelaman. Keyingi hafta biz aynan o'sha gibrid ta'lim platformasini ishlab chiqqan jamoa bilan gaplashamiz. Bu bizning o'zimizning jamoamiz. UX UI dizayner bor, razrabochiklar bor, misol uchun Ruslan Yo'ldashev bor, Mudmida asoschilaridan biri shu o'rinda bizning o'sha platformani boshlab turgan inson. Hammasi bilan suhbat bo'ladi. IT'ga qiziqqanlar bemalol kelib o'zingizdan savollarni bersangiz bo'ladi. Hammaga rahmat. Keyingi tadbirlarda ko'rishguncha. Rahmat.